Assalomu alaykum, men Yurtdagi obunachilar. Xudo xohlasa sovuq bo'lsa qaramay, osmon bulut, -5 daraja, kechgina 10 daraja sovuq turibdi. Shunga qaramay ishimiz bo'lib turibdi. Uni keklarimiz hozir bugun chiqqanlar, banda bugun chiqqanlar. Oqshomqilar, banda 20 eklarimiz ish jarayonlariga ketibdi. Bandala to'qlarimiz. Bular emas, qo'rigan 100%. O'rsa oladi. Bular tungi, oqshomgi, bugungi 3 kunlik buloqlarimiz. Qiziqqanlar bo'lsa manzilimiz Xiva. Nomerlarimiz 91 997 30 77 telefon orasida. Zakaz ham qo'yib beramiz. Bahosiga yarashsak, dastlabki ichida oladi. Qiziqqanlar telefon.